Hammaga salom. Sizlar bilan yana o'sha Habibcraft. Короче, bugun bolalar man kompyuterxona ochdim. Nima desam, agar kimni tasdiqlovchi nomer bo'lsa, menga iltimos yozib qo'ysin. Man mashinam keldi hozir, mana shunday sizlarga ham zarar tegyapti, o'zimga ham zarar bo'lyapti. Qani unda biz ketdik. Go. 1 2 3. 2000 years later. Faqat menga qara. Shu qo'shiq man ba'dim ko'rib ketdi. Ha, hammaga salom bolalar. Sizlar bilan yana o'sha Yusupov. Короче, Habibcraft bolalar. Hop bolalar, bugun man nima qildim aytaymi, obunachilarim. Mana shu qo'shiq "Kuf yo'q qilaman" deb trendga chiqib ketdi. Aldaysan Kusaror. Nimaga birovlarni aldaysan bilan. Hop bolalar, aytgancha obuna bo'lishni unutmang. Obuna bo'lganlar uchun rahmat. Like ham bosib qo'ying. Hop, telefonimni olib endi tashqari chiqaychi, nima gaplar bo'layotgan ekan. Uylarimga keyin o'ndan necha baho qo'yasizlar, kommentariyga yozib qo'yinglar. Mebellar, modlar kerak bo'lsa Telegram kanalimda mayli. Oppa, так, qulflab olamiz. Uyimni hammasi eshigi bitta kalitga ishlaydi. Zo'r-a? Yo'qotib qo'ysam keyin nima qilaman? Yonib qolib ketdi. O'chay. Ana bo'ldi. Endi xabarlarga e'tibor bermaysizlar bolalar. Так, так, так. Yana nima qilsam, biron narsa yo'qmi eshikka свет o'chirib qo'yay. Ay, qorong'u bo'larkan, yoqib qo'yamiz. Hop, nima desam, sal biznes qilishim kerak. Katta bola ham bo'lib qoldim endi. Endi o'zim biznes qilib, o'zim ishlashim kerak axir, to'g'rimi? Biron narsa yo'q. Ha, mayli. Mana ketdim bolalar, bir tashqarini ko'rib kelay. Oppa. Ketdik-ku. Hop, bolalar, buni ikkinchi qismi chiqishi uchun 30 ta like va narsalar yig'ib qo'yish. 30 ta like yig'adi. Shu videodan man 50 ta obunachi yig'ishim kerak. Mayli, 40 ta bo'lsam. Oppa, ketdim bolalar. Так, qanday go'zal bu olam, bir qara. Ana mashina zo'r ekan. Bir aylanamiz bog'lardan bog'lar. Bu yerga magazin edi-ku, nima unda yopib tashlabdi. Bilmasam endi. Hop, sotiladi. Nomer 90. Pul как раз 1000 dollarim bor. Biznes ochaymi bolalar? Так, 258 dollar. Nomer shu. Bo'ldi bolalar, nomerga hozir yozib qo'yamiz. Opa, 94lik 444 74 78. O, ana гудок boryapti. Так, так. Endi ovozda kelayotgan bo'lsa, bolalar, e'tibor bermaysizlar. Xo'p. Alo, брат. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana bu bino sotilayotgan ekan. Avval magazinda. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Sotiladi. Xo'p, bironta odam jo'natasizmi? Na, hozir jo'natamiz. Xo'p, mayli. Ana bolalar, gaplashib ham bo'ldim. Endi kelishini kutamiz. Nima qilamiz endi? Bir ko'rib chiqsam, ana bo'ldi. Oh, Minecraftim чё-то qotyaptimi deyman. Sizlarga qotayotgan bo'lsa, uzr so'rayman bolalar. Yo xirra ko'rinadigan bo'lsa, menga unday ko'rinmayapti lekin. Так, hozir bir uyimga kirib kutib o'tiramiz endi, nima qilamiz? Hoppa, так, biroz ko'raylikchi, nimalar bo'lgan ekan. Yo'q, yonib ketganmi deyman a. Да, yonib ketgan bo'lishi mumkin. O'g'ri ham tushgan bo'lishi mumkin. Bir oy 13-qishloqqa ketganim shuncha bo'lib ketdi. Bilmasam endi 2 oy bo'ldimi, bo'ldi. Xo'p, bolalar, ikkinchi qismini olishim uchun kommentariyaga "ikkinchi qism oling" deb yozib qo'yinglar. Kommentariyani короче, portlatinglar-da. Ana. Telefon bo'lyapti. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keldingiz. Yomg'ir ham yog'yapti. Брат, meni bu yerga qanday olib keldingiz, Hacker aka? Shunday olib keldim. Ilon sota olasanmi? Да. Yomg'ir to'xtating. Arshaga igna qilib qo'yaman, ko'rdingmi? Да, ko'rdim. Zo'r ekansiz. Og'a, sizdan zo'r yo'q. Xo'p, qishloq mana do'kon senga yoqdimi? Yo'q. Aldaysan-ku, Sardor. Nimaga birovlarni aldaysan? Aldaganim yo'q. Ey, короче, не нахуй. O'zim ko'rib kelaman, xo'p. Hoppa, bo'ladi. Qanday biznes ochsam ekan? Bir ochib ko'raylik. Bu orqa tarafi ekanda, to'g'rimi? Xo'p. Bo'ladi, нормальный. Так, yopib qo'yamiz eshikni. Opa. Borib ko'ramiz endi. Kelisharmikan yoki shu narxda sotolsammikan? Ovozga nechi? Yo, братишка, sen haliyam shu yerdamisan? Qara, senga bitta gap. Alisher Navoiy kelganda bahor, Abdulla Qahhor, debdi Mashrab Hakkernikini qarshilar. Ey, короче, Hakker, bu uyni kelishasanmi yoki shu narxda sotasanmi? Kelishmayman. E, basharang oyog'im seni. Turay qolib etma. Давай, давай, Hakker aka, uzr, uzr, uzr. Uy, uy, dedi-ku. Короче, ish rostmi? Ish rostmi deyapman-da. Ish rostmi? Uyat qilma. Bo'ldi, aka. Sniksimon demayman men sizga shu. O'xshab, o'xshab. Men unday sniksiman demayman. Sniksiman demayman. Men yaxshi bo'laman chunki. Короче, bolalar, aytganimdek tezroq obuna bo'linglar, obuna bo'lmasanglar yana video chiqadi. Xo'p, montajni ham qoyil qilyapman deb o'ylamayapman lekin. Yaxshi chiqmayapti-da. Bir telefon qilaylikchi, Uzum markazdan заказ qilib, opa. Assalomu alaykum. Alaykum. Tomog'i yaxshi inson bera olasizmi? Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Братишка, короче, mana shu kompyuterxona ochmoqchiman. Давай, pul tashlab, narsalarni olib kelib qo'y. Mayli. Necha ming bo'ladi? 300 400, adashma, 500 dollar. Chiq, 500 dollar desalar, a? Да. Bo'ldi, давай, 500 dollarni klikdan tashlab qo'yaman. Bo'pti, ungacha men kutib turay. Hacker братишка kayf qilib o'tir. Lama, tupursang, lama qilaman seni. Lag'monga qo'shib. Ey, basharang oyog'im seni. Tura qolay. Короче, bolalar, obuna bo'linglar. Короче, man ketdim. Короче de. Toshkentlik gapiraymi yoki o'zbekcha milliy o'zimizning bizning o'zbek tilimizdan gapiraymi? Короче, bolalar, так, telefon qilganga o'xshayapti. Yana biroz kutaychi, mayli. Hop, nima qilsam, Telegramda ko'ray. U ana obunachimiz ko'p. Так, nima qilsam endi? Oh, ana kechqurun ham bo'pti-ku. Kanalimga obuna bo'linglar, bolalar, tezroq. Oppa, xo'p, modlar kerak bo'lsa Telegram kanaliga o'tinglar deyapman. Vau. Vau. Ta'riflasam bo'lmaydi. Alo, братишка, qayerdasan? Sherdaman, sherdim. Qayerda? Boshida turgan joyda. Yomg'ir ham yog'averdi, qaranglar, bolalar. Xo'p. Так, eshikni yopamiz, ketdim. Eshikni qulflashim shart emas u, hozir kelaman. Oppa, eshikni yopib qo'yamiz. Yomg'irlar deb qizlar bilan tanishmoqchi edim-ku. Bilganingni qil. Aldaysan, Saror, nimaga birovlarni aldaysan? O'sha ham trend bo'lib ketdi endi, nima deyman. Hop, bolalar. Братишка, sanmisan? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Короче, nimani olib ketsam? Так, aldima mani. SKMAN sani. Yana aldima mani deydi-ku. Qani yana ushlanasan? Aldaysan, Saror. Nimaga birovlarni aldaysan? Aldaganim yo'qmi? Aldaganim yo'q. Shokolad beraymi? Yo'q, shokolad uyda ko'p shokolad. Bo'pti, trendda qolmaymiz. Xo'p, nima nimaga? Bu yoq Toshkent, kompyuterlarni qaranglar. Oh, menga qani bo'lsa. Давай, mana shu shkaf ham menga aytib qo'y lekin. Mayli, oling. Boy aka. Bor. Sizga savol. Birinchi ana yo'lbars bilan sher qirol. O'shanda qaysi biri o'ladi, otasimi yo onasi? Otasi? Onasi. Basharang oyog'im tirik qalay. Xo'p, так. Mana pulingni olay. Yo'qol basharang. Men seni oyoqcham. Bir mashinani haydab ko'rim kerak. Давай, bemalol, onasi. Basharang oyog'im sani. Qanday turgan ekan mashinasi haydasa bilan? Bitta o'ylab ko'ring, haydar ekanman. Давай, onasi. Buni kim o'tirib olgan, ey? Turay o'rningdan. Sassiq ko'rpangdan chiqdi tez. Tez. Tirik qalay. Kim bor ekan bitta o'tiraychi. Nima bunday bag bo'lyaptimi desam, bu qishloqmi ana sotadigan? Turay o'rningdan, ey. Kim bor ekan, kim bor ekan, kim yo'q ekan? Alisher Navoiy bolasi bor ekan. Короче, haydamaysiz. Mana ko'rdim. Ye. Ye. Kim edi bu? Ye. Qodirali? Bo'pti, endi biznesni ham dadasini qilamiz. Pulim lekin kam qoladi. Qanday biznes qilsam, mayli bo'la. Kirgizib qo'y. O, ana. Haydab ketyaptimi? Bildim. O'ynashmagan arbob bilan, arbob bilan shapaloq bilan sen maymunni. Haydama deyapman, tushay, og'ayniki bu. Basharang oyoqcham. Kerak emasmi deb o'ylayapman. Boray. Uf. Jonga tegdi. Va bo'ldi, ketdimi? Vaqtim bo'lmay bo'ldi. Xo'p. Vrachga sog' bo'lasan, nos chekmasdan bog' bo'lasan. Давай. Nos aytaman, nos. Oyog'im sani. Короче, bo'ldi, nima-nimaga kommentariyga yozib qo'yinglar. Modlar kerak bo'lsa Telegramga o't yozmasdan. Opa, mana sindiramiz. Video o'zimga yoqmayapti-yu, lekin sizlarga yoqsa bo'ldi. O'zimga yoqmayapti, чё-то ненормально bo'layotganday, birdaniga boy bo'lib ketganday tuyulyapti-yu. Ha, mayli endi. Video bo'lsa videoda. Ikkinchi qismi lekin bundan zo'rroq chiqadi. O'zimga yoqqanday qilaman. Xo'p, так, yomg'irlar, yomg'irlar yog'ar xotinsiz. Yuragimdan bu dardimni desa, adashib ketdim, o'zimni o'zim to'qiyotibman, ko'ryapsizlarmi? Men shoir bo'lib ketaman, bu ketishda ishonasizlarmi? Toshkent gapira olaman. Bu binolar hayron qoladi unaqa gapirishda. Bu ana yomg'ir tug'adi. Astag'firulloh. Bolalar, birinchi qism shu yergacha edi, lekin menga yoqmagan bo'lsa ham hammaga xayr bolalar. O'zimga yoqmadi lekin. Bolalar, mana ikkinchi qism. To'xta. Sen nimaga obuna bo'lmading? Obuna bo'ling do'stlar. Shu video o'tsa bo'lsa yangi video chiqadi, obuna bo'l. Bolalar, uzr so'rayman agar video yaxshi chiqmagan bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar, yaxshimi yomonmi, lekin o'zimga yoqmadi. Sifatli qilolmadim deb o'ylayman. Ha, mayli. Hammaga ikkinchi qismgacha xayr. Go.